Ushbu dasturimizda homilador ayol yeyishi mumkin bo'lmagan mahsulotlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Homilador ayol iste'mol qilayotgan har bir mahsulot homilaga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir ko'rsatadi. Shuni inobatga olgan holda quyidagi mahsulotlardan voz kechish tavsiya etiladi. Homiladorlik davrida ushbu mahsulotlardan voz kechish yoki qabul qilish miqdorini keskin kamaytirish muhim. Birinchi, spirtli ichimliklar. Tadqiqotlarning ko'rsatishicha, spirtli alkogol ichimliklar bolaning muddatidan oldin tug'ilishiga, unda tug'ma nuqsonlar paydo bo'lishiga va bolaning vazni past bo'lishiga olib kelishi mumkin. Ikkinchi, kofein. Homilador ayol qabul qilayotgan kofein miqdorini kuniga 200 mg dan oshirmasligini ta'minlash lozim. Kofein moddasi qora choy, kofe, qora shokolad, Coca-Cola ichimliklarida mavjud. Saxarin. Ba'zilar shakarni o'rniga qabul qiladigan saxarin homilaning rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Yog'lar. Homiladorlik paytida go'sht yog'lari, mayonez, qaymoq, margarin kabi og'ir yog'larni iste'mol qilmaslik yoki miqdorini keskin kamaytirish zarur. Bundan oldin yeyilmagan mahsulotlarni homiladorlik payti birinchi bora tatib ko'rish yaxshi emas. Ba'zi dengiz hayvonlari, chet eldan kelgan notanish mahsulotlar homilador organizmga yoqmasligi mumkin. Brinza va unga o'xshash pishloqlar pasterizatsiyalanmagan sutdan qilinadi. Ularda listeriya infeksiyasi mavjud bo'lishi xavfi bo'lganligi uchun homilador ayolga zarar keltirishi mumkin. Xom baliq, sushi kabi mahsulotlarni yeyish mumkin emas. Chala pishgan yeguliklar ham shu qatorni egallaydi. Kanalimizga a'zo bo'ling va sizlarni hayron qoldiradigan ma'lumotlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bosasiz degan umiddamiz.